Aziz muxlislar, yodingizda bo'lsa, ko'rsatuvimizning o'tgan galgi sonida o'zbek sirk san'ati haqidagi lavhani e'tiboringizga havola etgan edik. Bugun esa o'sha mavzuni davom ettiramiz va bu sohada yagona bo'lgan o'quv dargohi tarixiga nazar tashlaymiz. Hamkasbimiz Anvar Eshnazarov tomonidan tayyorlangan navbatdagi lavhada o'zbek sirk san'ati sulolasi haqida so'z boradi. Birgalikda tomosha qilamiz. İstidod har bir insonda bor, ammo uni irodasi mustahkamlargina rivojlantira oladi degan edi qadimgi Yunon faylasuflaridan biri. İqtidor bilan birga katta mashaqqat talab etadigan sohalardan biri bu sirk aktyorligidir. Yurtimizda azaldan qo'g'irchoq teatri, masxarabozlik Askiya ko'rinishda mavjud bo'lgan sirk san'ati o'tgan asr boshlarida rasman o'z faoliyatini boshladi. Ayni paytda mahoratli sirk aktyorlarini tarbiyalash ham muhim vazifalardan biridir. Kollejimiz 1933-yilda tashkil qilingan. Prezidentimizning tashabbuslari bilan o'tgan yili bizga yana ikkita yo'nalish qo'shib berildi. Polvonlik va dorbozlik yo'nalishlari milliy qadriyatlarimizni yuksaltirish, yanada ularni kelajak avlodga chiroyli qilib yetkazib berish maqsadida bu yo'nalishlar ochildi. Biz juda ham xursandmiz. Butun O'zbekiston Respublikasida, butun viloyatlarda o'qib, shu sirk san'atiga qiziqqan yoshlarni kollejimizga taklif etamiz. Biz ularni jon deb qabul qilamiz, o'qitib, xudo xolasa kelajakda yetuk o'z ishini mohir ustasi qilib yetishtirishda xizmat qilamiz. Kollejimizda 9-sinf bitiruvchilarini qabul qilamiz. Sirk san'ati bo'limiga qabul qilingan bolalar so'zsiz O'zbekiston davlat sirkiga kelib amaliyot o'tashadi. Bu yerda sirk san'atini barcha yo'nalishlarini o'rganishadi, sirk haqida tushunchaga ega bo'lishadi va o'qishni tugatgandan keyin O'zbekiston davlat sirkida faoliyatini yuritish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Respublika estrada va sirk kolleji o'quvchilari o'z amaliyotlarini bevosita O'zbekiston davlat sirkida olib borishmoqda. Bu o'quv muassasasining bitiruvchilari esa yurtimiz va xorijiy mamlakatlarda o'tkazilayotgan musobaqalarda yuqori o'rinlarni egallashmoqda. Bizani kollejimizda sirk bo'limida 5ta yo'nalishimiz bor. Sirk san'ati, estrada raqsi bor, cholg'u, vokal, qo'g'irchoqimiz aktyor bo'limi bor. Lekin biz har tomonda bolalarimizni har tomonda pishtirib, o'rgatib sahnaya shunga tayyorlaymiz. O'quvchilarimiz juda ham ko'p. Bizani bolalarimiz mana Italiyada, Jironada oltin medal olib kelishdi. Mana bolalarimiz Turkiyadan festivalda birinchi o'rin oldi. Bitta narsa gapirmoqchimanki, san'atdan eng qiyin san'at bu sirk san'ati. Hamma eshitsin, hamma bilsin. Bu manejga chiqqaningizda bilmaysiz, o'zingiz oyog'ingiz bilan qaytib kirasmi yoki bo'lmaydimi bu narsa. O'shanga ehtiyot bo'lish kerak. Bizga texnik xavfsizlik apparatlari deymiz. Masalan, otda o'tirganingizda hech qanaqa texnik xavfsizlik apparatlarini taqmaysiz. O'zingizni tanaysiz, o'zingizni oyoqlaringiz, o'zingizni qo'lingiz. Ot nobodi boshqa tomonga qarab nima qilsa, chavandozim uchib ketishi ham hech gap emas. O'shanga bu eng qiyin, eng mashaqqatli, lekin eng chiroyli, menimcha eng ajoyib san'atlardan biri sirk san'ati. Lekin sirk san'atini yaxshi ko'rish kerak, sirk san'atini tushunish kerak. Ham bu yerda mehnat, 24 soat bo'lsa 24 soatda ishlash kerak. Sirkda ishlash uchun mashaqqat bo'lish kerak, iroda bo'lish kerak. Ham o'zimni hayotimga o'ylamasdan, masalan, mana shu tryukni bajaraman degan maqsad qo'yish kerak. Shunga borish kerak. Shunga yetib kelgandan keyin tomoshabinlarning olqishlarini eshitganingizda eng katta mukofot shu. Bilasizmi? Menga masalan umrbod shu mukofot bo'lgan. Odamlar o'rnidan turib chapay chalsa, eng katta mukofot menimcha artistlarga, sirk artistlarga, nafaqat sirk artistlarga, menimcha teatrda ham kim bo'lsa ham aktyormi, artist bo'ladimi, eng katta mukofot shu. Mustaqillik davrida o'zbek sirki xalqaro maydonda o'z o'rnini topdi. Sirk san'atini hayotining mazmuniga aylantira olgan insonlargina bu sohaning haqiqiy egasiga aylana oldilar.